Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz. Mana Xudo xolasa zakazimiz stoykalar Xudo xolasa tayyor bo'lib qoldi. Ko'rishingiz mumkin. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar, nomerimizni yozib qoldiramiz. Xudo xolasa mana gruntovkalarimiz Xudo xolasa tayyor. Gruntovkalar sepib Xudo xolasa mana bu fermasi arka bo'ladi. Xudo xolasa mana lazer gullarimiz bo'ladi mana yerga Xudo xolasa. Jarayonimiz ketyapti Xudo xolasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz. Mana Xudo xolasa zakazimiz stoykalar Xudo xolasa tayyor bo'lib qoldi. Ko'rishingiz mumkin. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar, nomerimizni yozib qoldiramiz. Xudo xolasa mana gruntovkalarimiz Xudo xolasa tayyor. Gruntovkalar sepib Xudo xolasa mana bu fermasi arka bo'ladi. Xudo xolasa mana lazer gullarimiz bo'ladi mana yerga Xudo xolasa. Jarayonimiz ketyapti Xudo xolasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar.